Yani Rasulullah yaptılar, üç kişi hakkında sorumaya koyuyorlar. Yani halal boyan ular. Bana hazır zina kılış gibi imkanı yatıyor orada. Sizki özü muayeliği bildirip durdu. Hamma şaraitler muhayyo. Sizden razılık talep kılındı. Assalamu alaikum aziz brotherlarım. Videonu keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Wassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ayol kishi behojat, zaruratsiz ko'chaga chiqmasligi Alloh subhanahu va taoloning buyrug'i. Sahih hadislarda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan mana Muoviya ibn Abu Sufyan roziyallohu anhu aytadi: "Inna Rasulallohi sallallohu alayhi vasallam harrama sab'ata ashiya va inni uballighukum zalik va anhaakum anhu va zakara minha tabarruj." İmam Ahmad musnadlarda keltirilgan. Muoviya ibn Abu Sufyan aytadilar: "Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizlarni 7 ta narsani qilishlikdan qaytarganlar. Va men ham sizlarga ana shu narsalarni yetkazaman va shu narsalardan qaytaraman" deb qaytarilgan 7 ta narsadan bittasi tabarruj. Tabarrujni aytgan. Tabarruj nima? Endi darsimiz davomida tabarruj deb ketamiz. Tushunib olaveringlar nimaligini. Tabarruj ayol kishi ko'chaga avratlarini yopmasdan yasan tusan qilib chiqishligi tabarruj deyiladi. Chunki Alloh taolo jahiliyat davridagi yasan tusan kabi yasan tusan qilmanglar. Jahiliyatdagi tabarrujda nima aytilardi ekan? Ana shu oyatni sharhida keladi. Jahillar, arablar, Makka mushriklari ayollari taqinchoqlarini quloqiga, bo'yniga taqib, boshidan ro'mol solib, ro'molini jag'idan chigmas ekan. Ana shu bo'yinlari, avratlari va taqinchoqlari ko'rinishligi uchun ro'molni tashar ekanda oldini bog'lamaganligi uchun shu narsani tabarruj deyishar ekan. Jahiliyat davrida boshda ro'moli bor, jag'idan chigmaganligi uchun tabarruj bu avratini yopmaslik deb qilinyapti. Endi hozirgi kunda umuman ro'mol o'ramayotganlar haqida gapirmasak ham bo'laveradi. U davrdagi jahillikdan ko'ra, ularda tabarrujdan ko'ra hozirgi tabarruj qattiqroq bo'lib ketyapti. Alloh saqlasin. Alloh taolo Qur'onda ushbu oyatlarda siz bilan bizga shunday deydi: "Va iza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha abana wallohu amarna biha. Qul innalloha la ya'muru bil fahsha." Ataquluna ala allohi ma la ta'lamun. Ular qachon biron buzuq ish qilsalar ota-bobolarimizni shunday holda topganmiz. Buni bizga Alloh buyurgan dedilar. Ayting ey Muhammad alayhisalom, Alloh hech qachon bunday buzuq ishlarga buyurmaydi. Alloh shaniga o'zingiz bilmaydigan narsalarni aytaverasizlarmi? Kitob va sunnatga xilof bo'ladigan bo'lsa, oyatga, hadisga teskari bo'lib turgan paytda ota-bobomizni qilgan mana shu ishini to'g'ri maslahat aytishimiz kerak bo'ladi. Bu oyat nima haqida nozil bo'lgan? Jahiliyat davrida Ka'batullohni mana mushrik arablar Ibrohim alayhissalomning shariatidan qolgan hajni qilishar edi. Arafotda turishar edi, Minoda turishar edi. Mushrik bo'lsa ham haj amallarini, ba'zi rukunlarini qilishar edi. Ka'bani tavof qilishlikda Quraysh shunday bir hukm chiqargan edi. Ka'bani tavof qilishlik faqat Qurayshdan olingan kiyim bilan bo'ladi. Chunki tashqaridan kelgan arablar, aroblar o'zlarining kiyimi bilan kelar ekan, sizlar deyshadi Quraysh. Kiygan kiyimlar bilan gunohlarni qilgansizlar. Bu nopok kiyimlaringlar bilan tavof qilishlik mumkin emas. Faqat Qurayshdan olgan kiyim bilan tavof qilasizlar. Kimi puli bo'lsa Qurayshdan kiyim olib, yangi kiyim bilan tavof qilar edi. Endi kimi kiyim olishlikka mablag' bo'lmasa yalang'och tavof qilardi. Erkak, ayollar. Bu Ka'bani yalang'och tavof qilishlik Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu hijratning 9-yilida haj qilgani ketayotganda Tavba surasidagi oyatlar bilan Ka'bani tavof qilishlik, yalang'och tavof qilishlik umuman mushriklarni haramga yaqinlashtirishlik man qilindi. Shuning uchun ayollar tavof qilganlarida ko'proq tunda tavof qilishardi. Kiyimni yo'qligidan, yalang'ich bo'lganligidan.
bizga mana shu ishni ota bobolarimizdan qolganligi uchun amal qilamiz. Ya'ni bu ishlarda ota bobomiz qilib kelgan. Biz ham ularga ergashamiz. Undan tashqari Alloh bizga shu ishni buyurgan deganda Alloh javob berayotibdi-ki, Muhammad alayhisalom ayting, Alloh buni fahshga hech qachon buyurmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam İmam Buhari ve Müslim sahihlerde keltirgen hadiste şunu diyorlar. İnna Allah ketebe ala ibni Adem'e hizzahu minez zina. Adrake zalike la mahalede. Her bir adamge dedi Resulullah, Allah Ta'ala, her bir adam bolasiga zinadan bir ölüş yazgen. Şu zinada kılad elbette. Zina la ayni en nazar. Közünün zinası karışlık, nazar kılıçlık. Ve zina lisan iman tut. Tilni zinosi gapirishlik. Va nafsu tatamanna va tashtahi val farju yusaddiqu zalika kulluhu aw yukazzibuhu. Nafs xohlab kusab turadi zinoda. Lekin farz shu narsani tasdiqlaydi zino qilishlik bilan. Ko'z zinosini ham, til zinosini ham. Yoki bekor qiladi o'zini zinodan tiyishlik bilan. Ko'z zinosi, til zinosi, quloq zinosi, qo'l zinosi bor bular. Lekin inson zinodan o'zini saqlar ekan, ularda hammasini bekor qilgani ma'lum bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan keltirilgan hadis, Fathul Bori'da keltirilgan bu hadis. Ayyuma imratin istatarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya. Diqqat qilamiz. Upa ellik atrupa sotadigan odamlar bo'lsa yoki olib berayotgan odamlar bo'lsa, ayollariga qaysi bir ayol o'zini xushbo'ylab, atir sepib, hidini xushbo'y qilib bir qavmda oldidan o'tib, ular hidlashlik uchun oldidan o'tar ekan, bu ayol zinokor dedi. Atir upani eri uchun qilish kerak ayol kishi. Ko'chaga chiqayotganda seppasdan chiqib ketishligi kerak. Chunki bir nomahram erkakni oldidan o'tar ekan, hidlab orom oldim hididan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zinokor deb shu ayolni. Ajib, bizda uyida chashmaydi. Chiroyli kiyimini, zeb-ziynatini taqib, kuyovini ishdan kelishini bir bayramda kutib olmaydi. Aksincha ko'chaga chiqib ketayotganda haligi narsalarni kiyadi yoki haligi narsalarni ustiga sepadi. Tabarruj, tabarruj nima edi? Avratlarni ochib, yasan-tuson qilib ko'chaga chiqishlik. Tabarruj insonlarning hayotida, musulmonlarning hayotida fahshni ko'payishiga, zinoni fosh bo'lishiga sabab bo'ladigan ishlar. Ya'ni mana shu qilinayotgan kichkinada ko'rinayotgan ish o'zi kichkina emas bu. Zinoga boradimi oqibatida? Demak, boshlanishi ham kichkina emas bu narsani. Oxiri katta halokatga olib borganligi sababli. Avratlarni yopib turishligini Alloh taolo xohladi. Avratlarni ochilishligini shayton xohladi. Alloh taolo odam alayhisalomni jannatga kiritar ekan aniq-aniq aytdi. Ey odam, bu iblis seni dushmaning. Mana ayoling jannat sizlarga xohlagancha yashaylar, faqat bitta daraxtga yaqinlashmanglar. Daraxt bitta, man qilingan, dushman bitta. Fa'akala minha fabadat lahum sawatuhuma wa tafiqa yahsifani alayhima min waraqil janna wa asa adamu rabbahu faqala. Bas odam bilan Havo undan yeyishlari bilan avratlari ochilib qoldi va o'zlarini jannat yaproqlari bilan to'sa boshladilar. Odam Parvardigoriga osiy bo'lib yo'ldan ozdi. Boshqa oyatda Alloh taolay aytadi: "Bas aldo bilan ularni tuban holatga tushirib qo'ydi. O'sha daraxtdan totib ko'rishlari bilan oq avratlari ochilib qoldi va o'zlarini jannat yaproqlari bilan to'sa boshladilar." E'tibor bering, Odam alayhissalom mevani yegan paytda yemasidan turib avratlari yopiq edi. Alloh taolo o'zi bilgan libosni kiyintirib qo'ygan edi. Endi man qilingan narsani yedi, avratlari ochilib qolgandan keyin jannatdagi daraxtlarning yaproqlari bilan avratlarini to'sa boshladi. Biroq o'rgatdim Odam alayhissalomga. Uyat bo'ladi dedimi? Yo'q. Nimaga to'siyapti? Insonni fitratida, tabiatida, qonida, tomirida hayo degan narsa bor hamma insonda. Mana shu hayo ma'siyatni qilaverishligi bilan, umuman ko'tarilib ketadi, insoniylikdan chiqib ketadi. Bo'lmasam Odam alayhissalomni biroq uyat qilgani yo'q. Avratini to's degani yo'q. Demak, insonda tak tomirida, zamirida, fitratida hayo bo'ladi. Endi qaysi bir inson tabiatidagi shu hayot yo'q qilar ekan, insoniylikdan chiqib ketibdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam quyidagi hadisda shunday marhamat qiladilar. Imom Ahmad sahihlarida keltirilgan. Salasatun la tas'al anhum.
Ya'ni rasulat yaptılar 3 kişi hakkında soramayı koruyorlar. Ya'ni halak bo'lgan ular. Mendan soramaylar. Rajulun farihun al jamaa va asa imamahu va mat asiyan. Jamoatdan tark ajrab, jamoatni tark qilib, imomiga osiy bo'lgan va mana shu holatda o'lib ketgan kishi. Jamoatga qo'shilmaydi, imomiga boshlig'iga itoat qilmaydi. Mana shunday jamoatdan ajragan holda osiy o'tib ketgan kishi haqida mendan so'ramanglar deyapti Rasululloh. Mahallaga qo'shilmaydi, masjidga chiqmaydi, hech kim bilan aloqa qilmaydi, o'zi-o'zicha yashaydi. To'g'ri qiladi deb bir xilgilar. Hech kim bilan ishi yo'q, xotirjam yashaydi. Noto'g'ri. Va amatun aw abdun abiq famata. Xo'jayinini ruxsatsiz chiqib ketgan, qochib ketgan qul yoki cho'ri. Agar shu holatda o'lib ketsa, bu ham halok bo'lganlardan. Bu haqida so'ramanglar dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Hamro uchinchisi va maratun ghaba anha zawjuha qad kafaha mu'anata dunya fatabarrajat ba'dahu fala tasalanhum. Bir ayol eri dunyo hojatlarini hammasini qondirib qo'yib, ehtiyojlarini qilib qo'yib safarga ketgan bo'lsa yoki g'oyib bo'lgan bo'lsa ko'chaga chiqishlikka hech qanaqa ehtiyoji bo'lmasdan turib, tabarruj qilgan holatda ko'chaga chiqqan ayol ham halok bo'lgan. Mendan bu haqida so'ramanglar dedi Rasululloh. Unini, yog'ini, go'shtini, yemoq-ichmog'ini ko'chaga chiqadigan, ehtiyojini hammasini qondirib qo'yib ketgan erkak kishi. Lekin shunday bo'lsa ham ko'chaga tabarruj qilgan holatda chiqadigan ayol halok bo'lgan. Mendan so'ramanglar dedi. Qancha-qancha akalarimiz tijorat, bolachaqa, tirishchilik maqsadida safarlarga ketgan bo'lsa shularning uyda qolgan ayollari mana shu hadisdan xabardor bo'lib qo'yishlik kerak. Hojatmi, behojatmi ko'chaga chiqavermaslik kerak. Inson o'zi biladi qachon chiqishlik zarur, qachon chiqmaslik zarur. Va qorna fi buyutikunna deyapti Alloh taolo. Uylarda mustahkam o'tiringlar, chiqarmanglar deyapti. Tabarruj Alloh taoloning la'natiga olib boradigan ishlardan. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la'natlangan ikki toifani aytganda kasiyatun ariyat kiyimli yalang'och ayollar deb aytgan. Kiyimli yalang'och ayollar deganda aytdikki, ustida kiyimi bor, lekin turq taravatidan yalang'ochdan ko'p bittaroq. Yo bu kiyimni nafizligi uchun yalang'och deyilyapti, badani ko'rinib turibdi. Yoki torligi uchun. O'tgan jumada biz bunaqa kalta kiygan, tor kiyganlar emas, hijob deb kiyayotgan opalarimizni kiyimini gapirdik. Hijob deyotgan kiyimi uzundir, qalindir, lekin torligidan hijob deyilmaydi u. Tushunaylik akalar, savdogar akalar, o'sha kiyimlarni olib kelayotgan akalar, qaraylik nimani olib kelyapmiz. Biz savdogarlar nimani olib kelsak, odamlar kiyaveradi, odamlar ajoyib bo'ladi. Moda deb qo'ysangiz, yangi narsa desa-chi, umuman kulgili narsalar ham kiyib yurishibdi. Ha desa, mashina hamma kiyyapmiz-da shundan deydi. Musulmon odamni o'lchovi bor, ramkasi bor, u o'tish kerak bo'lgan chizig'i bor. O'g'il bolalarda ham ahvolini ko'ring, ba'zilari. Nafaqat ayollarda kiyimi tor, erkaklar ham kiyim torayib ketyapti. Ruku qilsa hayo qilasan orqasida turgan. Kiyimlarni qaranglar, namozxon odam namoziga munosib bo'ladigan kiyim kiyish kerak ukalar. U chiroyli bo'lsa-la, moda bo'lsa-la olib kiyish kerak emas, musulmonmiz biz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Abghazun nas ilallohi salasa." Uchta odamga Alloh taolo qattiq g'azab qiladi. Alloh eng g'azablanadigan kishilar 3ta. Birinchisi mulhidun fil haram. Haramda turib, masjidul haramda turib xudosiz bo'lgan odam. Allohning qattiq g'azabiga qoladi. Ikkinchisi mubtaghin fil islami sunnatal jahiliya. Islomda turib, musulmon bo'lib turib, jahiliyatning sunnatlarini bo'lishini xohlaydi. Mana shu kishiga ham Alloh taolaning g'azabi qattiq bo'ladi. Islomni tanigandan keyin, musulmon bo'lgandan keyin, haq bilan botilni ajratgandan keyin, jahiliyat davridagi narsani ko'ng'il kusaydigan bo'lsa. O'zi asli iymonni halovatini kim totadi deganda 3 ta shart aytgan payg'ambarimiz. Jahiliyatga qaytishlikni, xuddi o'tga qaytishlikni yomon ko'rganda eslab xijolat olib ketadi. U orzu qilish emas. Uchinchisi bir kishining qonini nohaqdan to'kilishini xohlayotgan kishi. Bunga ham Alloh taolaning qattiq g'azabi bo'ladi. Mana shuncha hujjat dalildan keyin ham tabarruj qilib ko'chaga chiqishlik aqlli mu'minaning ishimi? Mana shuncha hujjatlarni, og'ir hadislarni eshitib turib ham
ayollarini mana shunday holatda ko'chaga chiqarib yuborishlik aqlli erkakning ishi mi? Mashinada o'tib ketayotgan bo'lsa qars atadi bo'ldi ketdingiz. Ayol qanaqa yuribdi ko'chada? Peshinda o'qidingizmi? Shomda o'qidingizmi? Onangizning duosini oldingizmi? Alam qilib qoladi. Akalar, ukalar, biz bu majlisda o'tirganlarda u ayollarni tabarruj qilib ko'chaga chiqaradi deb o'ylamaymiz. Chunki Allohda zikrni eshitayotgan odam Allohdan qo'rqadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan quyidagi hadisni o'qiymiz. Imom Ahmad Musnadlarda keltirgan sahih hadis. Ayyuma amratin wada'at thiyabaha fi ghayri bayti zawjiha faqat hatakat sitra ma baynaha va baynalloh. Qaysi bir ayol erini uyidan boshqa bir uyda kiyimlarini qo'ysa Alloh va o'zini o'rtasidagi pardani yirtibdi. Mana shu hadisni sharhlagan muhaddislar aytishadiki, avratini o'zining eridan boshqa nomahram erkaklarda oldida ochgan ayol Alloh bilan o'zining o'rtasidagi pardani yirtibdi degan. Avratni bilasizlar. Biz endi niqob demaylik, yengiroqini aytaylik. Mana shu yuzi bilan kaftini aytaylik. Shundan boshqa a'zosini nomahram erkaklarga ko'rsatgan ayol Alloh bilan o'zining o'rtasidagi pardani yirtibdi deyapti. Allohga rahmi kelsin. Ma asoba min musibatin fa bima kasabat aydikum va ya'fu an kasir. Nima musibat yetsa boshingizlarga deyapti Alloh. O'zingizlarning qo'linglar bilan qilgan ish tufayli yetadi. Baraka yo'q bo'lsa uyda shirinlik yo'q bo'lsa, oilada kelishmovchiliklar ko'p bo'layotgan bo'lsa qaraylik-da, bari kimdan? Iqtisodni yomonligidan emas. Mana shunday oyatlarni, mana shunday bir og'ir hadislarni eshitgandan keyin ham mu'mina ayol o'zini tabarrujga chiqishlikka, tabarruj bilan ko'chaga chiqishlikka yo'l beradimi? Har birta erkakka Alloh taolo ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara va quduha an-nas va al-hijara deb marhamat qildi. Mu'min erkaklarga. Ey mu'minlar, sizlar o'zlaringizni va ahli oilalaringizni o'tini odamlar va toshlar bo'lgan do'zoxdan saqlang. Ki u do'zox ustida qattiq dil, qattiq qo'l farishtalar turadi. Alloh buyurganda buyurgan ishga ular osiy bo'lishmaydi. Erkaklarning ishi, erkaklarning ishi, erkaklarning ishi. Ha kiyimingizni yuvib qo'ymasa, aytgan ishingizni qilib qo'ymasa malomat qilasiz-ku. Allohning hukmini bajarmayotgan bo'lsa, tabarruj qilib chiqib ketib, erini dayus bo'lishiga sabab bo'layotgan ish qilsa, indamay qo'yilaveradi. Endi qo'y endi. Hozir o'sha qo'ylarni ham o'qiymiz. Nima sababdan o'ramaydi? Nima sababdan ayollar xolamaydi? Sabablarni ham o'qiymiz hozir. Qizlarda, kelinlarda, ayollarda shar'iy hijobni kiymasligi, avratlarini yopmasligiga bir qancha sabablarni, bahonalarni ko'rsatishadi. Shulardan bittasi hijobni o'rashlikka o'zi ko'p ham qoniqmasligi. Zararlmaydi deydi. Issiqda deydi. Desa ikkita savol beriladi bu ayolga. Siz o'zi hijobdan qanoatlanmas ekansiz. Islomdan qanoatlanasizmi? Islomni din deb qabul qilganmisiz deyiladi. Agar ha desa bir javob, yo'q desa boshqa javob. Yo'q desa bu ayolga hijob haqida gapirilmaydi. Bu ayolga kalima keltirishlik haqida gapiriladi. Chunki islomdan qanoatlanmayman, hijob menga kerak emas yoki hijob o'rash mumkin emas deydigan bo'lsa, Alloh saqlasin dindan chiqib qoladi. Matin toza bo'lsa bo'ldi-da, nima endi desa, aytamizki, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ayollarning qalbi albatta pokiza bo'lgan. Shularga Alloh taolo avratinglarni yopinglar deb aytgan. Agar yo'q, men islomdan qanoatlanaman, men musulmonman deb turib hijob o'rmayotgan bo'lsa, aytamizki, quyidagi oyatda eshitmaganmisiz? Alloh va uning payg'ambari bir ishni hukm qilgan, buyurgan vaqtida biror mu'mina va mu'min uchun Allohning hukmini qo'shib o'z ishlaridan ixtiyor qilishlik joiz emasdir. Alloh va Rasuli bitta narsani mumkin degandan keyin mu'min odamda ixtiyor qolmaydi, faqat bajarish kerak. Mana onasi mumkin emas deb buyurdimi? Tamom, gap qolmaslik kerak. Endi to'g'ri-yu, deyaptimi? Demak, mana shu oyatga ochiq isyon bo'lyapti. Bu birinchi bahonasi. Bahonalardan yana bittasi men oraya deyman. Xolimani onam unamayapti. Erim unamayapti. Akam unamayapti. Otam unamayapti. Bunda opa-singillarga javob shuki, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la
ta'ata li mahluqin fi ma'siyatil xoliq. Xoliqqa osiy bo'ladigan ishlarda mahluqqa itoat qilinmaydi degan hadisni aytamiz. Ota-onamizga yaxshi muomalada bo'lishligimizni shariat buyurgan bizga. Va in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Agar ular, ya'ni ota-ona, seni o'zing bilmagan narsalarni menga sherik qilishlikka zo'rlasalar, gunoh qilishlikka zo'rlasalar, ularga itoat etma. Ota-onaga faqatgina gunoh ishni qil desa itoat qilinmaydi. Boshqa o'rinda ota-ona boshiga qo'yiladi inson. Yana bir bahonasi. Men hijob o'rasam, shu issiqqa chidamayman, nafasim qaytib ketadi. Havo ololmay qolaman, issiq bo'lib ketadi desa, Alloh taoloni va qalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harra degan oyatni o'qiymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijratning 9-chi yilida Tabukka sahobalarni g'azovatga chaqirganida nihoyatda issiq payt bo'ladi. Rum degan mamlakat bilan jang qilishlik kerak. Masofa juda uzoq. Issiq payt. Shunda muxoliflar payg'ambarimizning hukmiga javob bermaganlar aytishdiki, bu issiqda urushga chiqmanglar. Ayting ya Muhammad alayhisalom, agar ular anglay olsalar, jahannam otashi yana ham issiqroq. Dunyodagi optoqda issiqiga chidamasa, shunga sabri yo'q bo'lsa, jahannam o'tiga sabri yetarmikan? Mana shu opa-singillarimiz. Biz ularni kamoli yaxshi ko'rganligimizdan, musulmon va mu'mina bo'lganligidan jahannamdan qutulsin, jannatga kirsin degan yaxshilikni sog'inganligimizdan aytamiz. Yana ba'zilar hijob o'ramaysizmi deb aytsa, men dedi, qisam bir qilaman dedi. Keyin tashamayman bir xilga odamlarga o'xshab dedi. O'raganimdan keyin tashlashlikdan qo'rqaman dedi. Ya'ni o'zini shuni bir azmi qaror egasi ekanligini bildirib, obalar qolanchilarga o'xshab bir o'rab bir tashamayman. Men o'rasam shart o'raman, o'shuning uchun hozir o'ramayapman dedi. Bu ham bitta bahona. Yana ba'zilar aytadi, ro'mol o'rasang hozir har xil nom bilan nomlashyapti. Palonchilardan ekan, pokinchilar. O'zi odamlarni rozi qilishlikda maqsad qilgan odam hech qachon maqsadiga yetmaydi. Irzoi nasi g'oyatun la tudro. Hech qachon odam rozi bo'lmaydi. Odam odamdan rozi bo'lmaydi. Endi siz o'sha hijobni o'ramaslik bilan rozi qilaman degan bo'lsangiz, o'ramasangiz ham yoqmaydi. O'rasangiz ham yoqmaydi. Shuning uchun ham shariatimiz bitta Allohni rozi qil deydi. Qoyani keyingi o'rindagi narsa. Allohni rozi qilsangiz, odamlarni ham Alloh taolo o'zini maqtab qo'yadi. O'rayman dedi bir xilgisi, yana bitta bahonalardan. Jinday yoshim kattaysan dedi. Eshitib qolamiz. Yoshsan hali dedi. O'ynab qol dedi. Yurib qol dedi. Eshitamiz kattalardan, ehtimol onalardan, ehtimol otalardan chiqadi shu narsa. Ulg'ay dedi. Ha, majbur qilma dedi. Hali yosh, o'ynab olsin ozgina. Endi aytamizki, yoshim sal ulg'ayganda hijob olaman yoki shu kiyimlarni kiyaman degan opalar bo'lsa, o'lim tanlamaydi. Mo yosh ekan, mo qari ekan demaydi. Shuning uchun oq hali 30 ga kirganda namoz o'qiyman, 40 ga kirganda namoz o'qiyman degan bahonadan bir ko'rinish. Bahonalardan yana bittasi yomon ulfatlar. Ibn Mas'ud roziyallohu anhuning gapi esimizdan chiqmasin. U kishi aytganki, roziyallohu anhu, Alloh taolo yomon ulfatdan ko'ra yomonroq maxluqni yaratmadi. Alloh taolo yomon ulfatdan ko'ra yomonroq maxluqni yaratmadi. Iblis albatta yomon. Lekin a'udhu billahi minash shaytonir rojim desa shayton qochadi. Endi yomon ulfatga 100 marta a'uzu basmalani ayting, yoningizda turaveradi. Hech qachon inson tug'ilib qimorroz bo'lib qolmagan. Bir ulfati bo'lgan, qimorga bir marta borgan, ikki marta borgan, qimorroz bo'lib ketgan. Hech qachon bir odam ilmli bo'lib ketmaydi birdaniga. Ulfati bir marta darsga borgan, ikki marta borgan, ilmli bo'lgan. Bir odam aroqxo'r bo'lib ketgan emas tug'ilibdan. Kim boshlagan uni? Ulfati boshlagan. Bir odamni masjidga kimdir yetalab kelgan. Keyin o'zib ketadi hali yetalab kelgandan keyin o'zib ketadi hali odam. Endi ana shu shar'iy hijobni kiyishlik, avratlarini yopishlikni haydi bo'ladi endi, gapiraveradi bular. Mati toza bo'lsa bo'ldi deyotgan yomon hamrohlari bor. Shu opa-singillarimiz. O'ragiz keladi, yonidagilar chatab. Bunaqalardan aloqani uzishlik kerak bo'ladi. Yana bir xilgilar aytadi, va oxirgi bahonasi Alloh insof bersa biz ham uramiz deydi.
dedi de ana şu insofsizligini yoki mutabarrij holda turganligini taqdirga yo'yadi. Ha inson tijorat yurishligi uchun yuguradi, mana sababini qilib. Kasal bo'lib qolsa, mana shu bemorlikni ketkizishligi uchun tabibmi, tabib yugurib yuradimi? Ini Alloh shifo berib, ini tijoratiga baraka beradimi? Inson Alloh taolaning hidoyatiga qarab bir qadam bosish kerak. Hadis qudusiylarda keladi. Banda bir qadam bossa men tomonga qarab, men ikki qadam bosaman dedi. Men tomonga qarab yursa men yuguraman dedi. Birinchi qadamni banda qiladi. Alloh insof bersa bo'ladi, o'tirsa o'tira oladi bu odam. Hali mushrik bo'lgan kimsalar, agar Alloh xohlaganda biz ham, ota-bobolarimiz ham mushrik na mushrik bo'lgan va na biror narsani harom qilib olgan bo'lar edik dedilar. Bu shu mushriklar degan. Alloh xolasa biz ham o'qir edik, qilar edik dedi. Ayollarni mana shunday tabarruj holda yurishligini bahonalarini aytdik. Endi nimaga shunday holatga yetib keldik? Sabablari. Birinchisi johillik, ilmsizlik. Tabarruj holda yurgan qizlar, kelinlar, ayollar shariatidan xabardor bo'lganida, ilmdan xabardor bo'lganda mana shu holat yurishmagan bo'lar edi. Ikkinchisi erkaklarda g'ayurlik sifatini ozayib ketganligi. G'ayurlik degani qizg'anish degani. Ibn Kasir rahimahulloh Bidoya nihoyat kitobida shunday narsani keltiradi. Mana shu yili, ya'ni Hijriy 286-yil deyapti. Bo'lgan ajoyib ishlardan deydi. Qozining oldiga bir ayol keldi. Hijobli munaqqaba ayol, hijobli ayol keldi-da, erida 500 dirham haqqi borligini va eri bermayotganligini shikoyatini qilib keldi. Qozi erini chaqirtirdi, ikkalasini yuzlashtirdi. Qarzing bor desa, qarzim yo'q, bermayman dedi. Yo'q qarzim dedi. Ayol kishi hujjat dalilni keltirdi. Qozi dalilga qanoatlandi. Endi eri pulni to'lab berishligi kerak. Endi ana shu qazo majlisida, qozini majlisida guvoh bo'lganlar, endi bu ayol haqiqatan shu kishini xotinimi, xotin emasmi, shuni bilishimiz uchun yuzidagi niqobini olsin, ko'raylik deydi. Ya'ni shariy zarurat. Boyaga adolatli hukm chiqishligi uchun yuzini ko'raylik, shuni xotinimiki yoki boshqasimiki deganda, haligi g'ayur er yo'q deb ochmaylar betini dedi. Ochmaylar dedi. Bo'ldi men beraman dedi. Shunda erini bundaychalik qizg'anganida bunchalik g'ayurligini ko'rgan ayol guvoh bo'linglar, dunyo oxiratda haqqimdan kechdim dedi. Birinchi sabab ilmda yo'qligi, johillikning ko'pligi. Ikkinchi sabab erkaklardagi g'ayurlik sifatini ozayib ketganligi. Yomon ulfatlar deb aytdik. Yomonlik yetilab turadigan dugonalar, ulfatlar. Hamda amru ma'ruf nahy munkarni ko'tarilib ketganligi. Bir ayol mutabarrij holda ko'chaga chiqsa xunuk ko'rinishda, u qo'shnisi ham aytsa, bu qo'shnisi ham aytsa, xotini ham, erkagi ham, kattasi ham, kichigi ham buni qilib yurma, dovursashi. Hech bo'lmasa odamlardan hayo qilgandan ham qo'y deydi, odamlarni nazardan qolib ketmaydi deb tiyiladi. Lekin mana shu narsa katta musibat, ishimiz bo'lmay qo'ygan. Esimizdan chiqmasin, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan hadislar bor. Bir munkarni qavm ko'rib, o'zgartirib qo'yishning imkoniyatida bo'lib turib, tek qo'yib qo'yilsa, balo yoppasiga keladi ustiga. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar, o'zimdan keyin ummatimga ayollardan ko'ra kattaroq fitnani qo'yib ketmayapman degan. Alloh o'zi tavfiq bersin. Mana aytdik, mana shu yuqorida aytib qilgan oyatni tafsirida muqotil shunday so'zni keltiradiki, johiliyat davridagi ayol, ana shu mushrika, Qurayshdagi bo'lgan mushrika ayol taqinchoqlarini taqib bo'yniga, quloqlariga, boshiga ro'mol tashlab olardida jag'idan chiqmasdi. Mana shu narsa tabarruj deyiladi, chunki bo'yni ochiq, zeb ziynatlari taqilgan. Endi umuman ro'molga yaqinlashmayotgan odamlarda holatini tabarruj ham deb bo'lmaydi. U kasiyatun oriyat, kiyimli yalang'och ayollar ular. Darsimiz oxirida Sulaymon alayhissalomning qissasiga murojaat qilamiz. Mana Sulaymon alayhissalomga Alloh taolo hech kimga bermagan mulkni bergan. Saba qabilasi, Saba qavmining malikasi Bilqis Sulaymon alayhissalomning oldiga musulmon bo'lishi uchun keladi, islomga kiradi. Islomga kirishligidan oldin Sulaymon alayhissalomning qurilgan qasrga kirishlik taklif qilinadi. Poli shishadan bo'lganligi uchun shishani ostidagi suv ko'rinib turganda bu suv ekan deb Bilqis fakashafat ansoqayha oyat o'qiymiz. Qila laha udkhili as-sarh falamma ra'athu hasibathu lujjatan
فَكَشَفَتْ اَنْ سَاقَيْهَا قَالَ اِنَّهُ صَرْخُ الْمُمَرَّدُ مِنْ قَوَارِيرٍ Malikaga aytilindi. Saroyga kirgin deyildi. Endi qachonki u saroyni ko'rgach, uni suv deb o'ylab oyoqlarini ochgan edi. Sulaymon bu oyindan yasalgan balam qasrdir dedi. Etagi uzun ekan, etagi hul bo'lib ketmasin deb etagini ko'taribdi. Agar Bilqisning ustida hozirgi ko'pchilik qizlarimiz kiyayotgan kiyim bo'lganda etagini ko'tarmasdan kirib kelsa ham bo'lardi. Banu Isroil doimiy suratda jamoat bo'lib yuvinar ekan, yalang'och holda yuvinishar edi. Doimiy suratda ushbu takrorlaganligi uchun bu narsani gunohligini, bu narsani aybligini bilishmay qoldi. Odatda ayb gunoh bo'lgan narsa bir qavmda ichida fosh bo'lsa, yoyilsa, hamma qilayotganligi uchun bu aybligiga muomala qoladi. Oddiy narsa bo'lib qoladi. Bir paytlar hamma aroq ichgan paytda aroq ichishlik hech narsa emas edi, oddiy ish edi, erkaklar qiladigan ish edi. Qimor o'ynasa, ha, o'g'il bola o'ynaydi qimorda deyilardi. İkincisi, Musa Aleyhisselam'ın Rabbisi'ye bulgen taatı kattığıdır. Hayaliydi. Hemen aldı da yalanga çömülçliğinden üyeleriydi, hayaklarıydı. Buradalar, hemen peygamberlerden kapkengen bitti söz var. Eğer üyelmesen, hakla yeni yakındıken. Eğer üyelmesen Allah'tan, üyelmesen adamlardan, hala yeni yakın. Bir davrlar bu yani. Hammomlar umumiy bo'lgan davrda albatta kiyimsiz kirishlikka majbur qilinar edi. Toki mana shu narsa ham oddiy bo'lsin, bu musulmonlarda ko'zi bir-birini avratlarga tushib, ko'zlari o'lsin, qalblari o'lsin. Shu davrlar ham bo'lgan kattalarimiz biladi. Musa alayhissalom hayoli zot edi. Shuning uchun ukalar bezbet bo'lishlik shustoylik emas. Tushunaligan? Bir odamda hayoti borligi iymonni belgi borligini belgisi. Uyatchan bo'lishlik ayb emas. Hayoli bo'lishlik iymonning belgisi. Hayo nimadan? Iymondan. Uchinchidan, bu Banu Isroilni yomon gumon qilishlik kasali borligi uchun, yomon gumon qilishlik kasali borligi uchun Musa alayhissalom haqida ham yomon gumon qilishdi. Inna ba'dha zanni ism. Alloh taolay aytadi, gumondan ehtiyot bo'linglar. Çünkü gümanların bazıları günah. Yani üyeleyken de öptürüp doğru güman kılıçlı da onunla bana Usulay'ın ne kıldı? Musa'nın ayıbı var da üçün üçün ne kılma yaptı? Biz bilen yalan kaçıyor mülme yaptı. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hakkında hem şunlu bir sözler aytilingen. Uzat gibi bir tane taşlar atılingen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bana hayatıdan bir kulak salladı yan basık. İbn-i Mas'ud rivayet kıladı. Payg'ambarimiz g'azovatda tushgan g'animalarni taqsim qildi. Shunda ansorlardan bittasiga ozroq tegib qolganda shekilik, vallohi dedi. Muhammad bu ishi bilan Allohning yuzini ko'zlamadi dedi. Adolat qilmadi dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga men so'zni borib yetkazdim dedi Ibn Mas'ud. Rasululloh norozligidan yuzlari o'zgarib ketdi. Keyin Alloh Musoni rahim qilsin. Tahqiq bundan ham ko'proq azoblarni eshitgan paytda sabr qilganda deb qo'ydi. 4-chidan. Doimiy suratda ana shu gunohlarni qilinishligi boyatganimizdek, u ishni gunoh ekanligini odamlar unutib qoladi. Qanaqa ishlar bor shunda ham? Bizning hayotimizda hozirgi kunda yo'q ekan ish qanaqa? Nomahramlar bilan qo'l berib ko'rishlik. O'g'il bolalar, ehtiyot bo'linglar shu narsaga. Bir erkak, bir ayol nomahram qo'l berib ko'rishganidan ko'ra shu musulmon erkakning boshidan temir qoziq qoqilib, tovonidan chiqqanligi afzalroq deydi. Musulmon axloqi degan darslarni qo'linglarga berdingiz kana. Eshitdinglar-da, musulmonda ziyoratdagi axloqi, shunda birovning uyiga shunday kirib kelaverishlik. Bormi? Ha, o'zimiz akaxonni uyib qo'yadi. Allah çoğu kilip geliyor abi. Mümkünmez. Haram biraderler. Halbette kabuğu muydu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Bir ayol bulan bir erkek yalnız kalmazsanız dese al-hulû deyişti. Şu ayolunu, erini, yakınları bu seçi dedi. Kuyo nakim kelleri. Al-hulû mevd, mevd, mevd dedi Peygamberimiz.
Ölüm, ölüm, ölüm dedi. Kaynakası bilen kelin yalnız kalmasın diyordu Peygamberimiz. Bizi kulağımız yok muydu bu? Lekin şeriat bu. Peygamberimiz ölüm mümkünmez diye yaptı mı? Tamam. Çünkü o şekilde adet bu koyan işlerimiz var buradalar. Kariyeler. Bu beni yapınmaz bu. Şunuyla bu şeriat bu. Biz imamımız, bizge sorular bulan kelişadı, hat yazışadı, başa kıladı. Eşittir buradalar kıynanamız. Bizi yurtta, bizi halkta ortasında böyle yaptı mı şu muamma deseyiz? Ha deydi. Biz de böyle yaptı deydi. Ne demek ki buna kadar böyle yaptı deseyiz? Bana çünkü o şekilde arıkları başta tosup koyulmaya masiyyatta. Kiçkine arıkçılardan toplanıp durup katta köl bu kolu yaptı. Demek günah bugün, masiyyat bugün işte davami surette kılıçlık insanın bu nasanı günahda günah ekenliğini esten çıkarak gizip koyadı. أَفَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا فَإِنَّ اللّٰهَ يُضِيلُّ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ Ahir, kılgen yaman ameli, özüge çırali körünüp, onu güzel amel deyip oylegen kimse, Allah hak yolge hidayet kılgen zat kabı olur mu? Zaten Allah özü haklıgen kimsene yoldan azdırır ve özü haklıgen kişilerini hidayet kılır. Kompisime gekere edese dengizge çıkan dengizçiler. Şamal boladı, yağmur boladı, bulut körünadı, yıldız körünadı. Xullas ketayotgan yo'lini yo'qotib qo'ymaslik uchun kompasga soladi. Shunday kompas qaraydi, ma'qul kelsa ma'qul yurishimiz kerak ekan deydi. Kompasdan ana shu shimolni ko'rsatayotgan kompas shimolni ko'rsatadi. Shunga qarab yo'lini to'g'rilab oladi. Musulmonda ham kompasi bo'lish kerak qo'lida. Shariat Allohga roziligi degan tomonni ko'rsatib turish kerak selkasi. Mana olib qarasa kompasni ko'rsatyapti. Men qarab ketyapti, "Ey to'xta" dedim, deb to'g'rilab oladi men qarab. Hozir nimani to'g'rilayapsiz sizlarda? Hazır kompüsümüzü doğru yapsamamız buradalar. Kompüsümüz doğru gösterdi fakat kompüsten çıkıp etip alamaz. Test karab duruş gerek. Test karab duruş gerek. Çünkü ürf adatlarımız, kılı örgenip koyan işlerimiz şeriatke düşürdü mü düşmeydi mi karışımız gerek. Biz şey buradalar, başkalarından farkımız var. Bizi Kur'an'ımız var, bizi Peygamberimiz kaldırken sünnetimiz var. Çünkü karab ergeçemiz, ne medese yetişip getir miyimiz? Taş kuttu tri adam singer ve yürüp gitti. Bu Allah Teala'nın kudretiydi. Karim Musa Aleyhisselam hakkında yaman gebre gebrildi. Taş kaçıp gitti. Musa Aleyhisselam çatak mı oldu da kovalıp gitti yaptı taşta. Lekin ziyanı gibi oldu mu, faydası gibi oldu mu Musa Aleyhisselam? وَاَسَا اَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ Öyle müminler, sizlerge bir iş yok muydu hayatilerde sadır buladı? Sizlerge yok muydu, nazarilerde zarar yok şeydi. Bekir mi oldu bu nasıl değilsiniz? وَاَسَا اَنْ تَكْرَهُ شَيْنْ وَهُوَ خَيْنُ لَكُمْ İhtimal yakşılıydır. Hayatdan bilasız. Yakşıya bu gün için borulma genim. Borsam monca geçişerdim eken. Buradalar mumun adamge yakşılık keseyen fayda onge yok milge yomalık keseyen fayda. Fakat boyu kompüsü yakarasın. Çünkü bizge kaysenerse yakşınarsa kaysenerse yakşı yok, kaysenerse yomal biz bilmeyimiz. Sabır mumunlu kılıyken işi öteyken günü zahirada zararlı uçak görüngeni bilen akıbatı hayırlıyıp oladı. Fakat Allah birgen günü razı olsun. Musa Aleyhisselam'ın avratını Allah Teala bana usulalge kürsatı koydu. Avratını atışlı günah. Avratki köz bilen karışlı günah. Ama avratlarını tıl bilen atışlı ondan göre kattarağı günah. Razı mısınlar? Buranın avratı gibi bir karagen adamdı. Günahı bir karadı tohtadı. Bir karadı tohtadı. Ama tili bilen buranın avratını açıyken adam mı günah tohtamıydı? Siz burada avratını açıp yapırasız, sizden eşli bitersi yapıradı. Bunu mu buladı? Şunun için Musa Aleyhisselam mı aybıdı? Musa Aleyhisselam mı avratını tınmayı açıyken Banu İsrail'e bir madde Musa Aleyhisselam'ı kürsatıp koyup durur avratını. Bunlar da ağzını mı koydu? Tarazı. Endi Allohning manhaji mana shu tarozi uchun tarozi. Tushuntira oladimmi? Sizni aqlingizga kelgan gaplar, sizni aqlingizga kelgan fikrlar, o'yingizga kelgan bir xayollarni to'g'ri noto'g'riligini o'lchab beradigan Allohning shariati bo'lmasa, aql hamma narsani to'g'ri deb ketaveradi. Aql idroki quvvat, aql tarozi, shariat esa mana shu aql uchun tarozi. Tarozi uchun tarozi. Allah Azze ve Celle mana şularını hammasını siz bilan bizge berip durup kainatını berdi, akılını berdi, ihtiyarını berdi. Yeni hem amellerimiz kadirli rah buluşu için Allah da Allah tanlaş ihtiyarını berip koydu.
shahvatlarni paydo qilib qo'ydi bizda. Mana shu shahvatlarni, xohishlarimizni, istaklarimizni jilovlab sabr bo'ladigan bo'lsak, Allohning nazdida qadrimiz baland bo'ladi. Masalan, inson mana hozir zino qilish imkoniyati yo'qda. Biz zino degan imtihondan o'tmayapmiz hozir. U qachon bo'ladi imtihon? Sizdan faqatgina rozilik talab qilib turilibdi. Muannas jinsidagi odam, xotin, gapni qisqasi, sizga o'zi moyillik bildirib turibdi. Hamma sharoitlar muhayyo. Sizdan rozilik talab qilindi. Mana o'sha momentda, ana shu daqiqada sizga zinodan imtihon turibdi. Tushunarlimi? Inson mana shu imtihondan o'ta olsa, nafsini shahvatini jilovlay olsa, sab'atun yudilluhumullohu fi zillihi yawma la zilla illa zillu hadisidagi go'zal, chiroyli ayol zinoga taklif qilganda men Allohdan qo'rqaman deydigan odam Allohning arshida turib, arshini soyasida turadigan 7 ta odamdan bittasi deyilgan. Agar sizga shunaqa zinodan imtihon bo'lganda o'ta olgan bo'lsangiz, umid qiling payg'ambarimizning bashoratidan. Siz bilan bizga mana shu shahvatlarni Alloh paydo qilib qo'ydi, shuni jilovlasak, o'zimizni shariat doirasidan chiqarmasak, qadrimiz yana ham ko'tariladi. Mana otamiz Odam alayhissalom jannatga yaratib qo'ydi. Qovurg'asidan o'zini jufti Havo onani yaratib qo'ydi. Mana jannat sizlarga xohlagancha yeb, ichib mana shu joyda yashanglar, faqat mana bu daraxtga yaqinlashmanglar dedi. Ya'ni mana shu daraxt imtihon edi. O'sha daraxt kerak birodarlar. Toki Odam alayhissalom ana shu o'zini nafsini jilovlab Allohning manhajida turish turmasligini nima qilsin? Sinovdan, imtihonidan o'tsin. Agar siz bilan bizga gunoh ma'siyat qilishlikka mayilni, ana shu gunoh ma'siyat qilishlikka iqtidorni bermaganida nimadan imtihon topshirardik? Nimadan imtihon topshirardik? Mana shu shahvatlarni berdi, inson shu shahvatlardan jilovlab imtihondan chiroyli o'tsa darajasi ko'tariladi. Alloh taolo mana bu daraxtga yaqinlashmanglar, mana bu sizlarni dushmaninglar shaytonga quloq solmanglar dedi. Lekin Odam alayhissalom o'sha man qilingan mevani yedi Havo ona bilan. Endi Alloh taolo nima dedi? Astad billah qolah bito minha jami'a ba'dukum li ba'din adu فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا فَمَنْ تَبِيَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Alloh aytdi, undan jannatdan har ikkingiz tushingiz. Ayrimlaringiz ayrimlaringizga dushmandir. Bas sizlarga men tarafdan hidoyat kelganida kim mening hidoyatimga ergashsa yo'ldan ozmas va baxtsiz bo'lmas. Yer yuziga tushdi otamiz Odam alayhissalom. Alloh taolo aytdi, mendan hidoyat keladi. Kim meni hidoyatimni mahkam ushlasa, adashmaydi, bir, va baxtsiz bo'lmaydi, ikki. Hidoyatni ushlash, nafsni jilovlash, mana shu ikkita narsani bizga ta'minlaydi. Yo'ldan ozmaymiz va baxtsiz bo'lmaymiz. Insonlar dunyoga kelar ekan, nimaga kelganligini bilmaydi ko'pchiligi. Keldi, tug'ildi, yedi, ichdi, yashadi, ko'paydi, o'ldi. Alloh taolo aytayapti. Shu bilan bo'ldimi? Yo'q. Robbimiz aytayaptiki, astagfirullah. Afa hasibtum annama xalaqnakum abathan va annakum ilayna la turja'un? Yoki sizlarning gumoningizcha biz sizlarni behuda yaratdik-ku, sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Shunday kelib, shunday ketaramizda bo'layapsizlarmi? Ayaqsa bul insanu an yutraka suda. İnsan nima? Özünü bekat tashlab qo'yilishini o'ylaydimi? Tushunarlimi? Keldingmi? Demak bir maqsad bor. Kimdir seni bu dunyoga keltirdi. Qaysidir maqsad uchun kelding. Endi shundayla kelib ketaman degan bo'lsang, unda hayvon bo'lib qolasan sen. İnsan bu dunyoga solih amallarni qilish uchun keldi. Mana shu amali bilan, mehnat va mashaqqati, qurbonchiligi bilan Robbisi uni yaxshi ko'rishini his qiladi. Mana shu nozik shuur bilan u o'zini Robbisiga iqbol qiladi.
ana shu iqboli sababli, Robbisiga bo'lgan iqboli sababli boshqalarga ato qilingandan ko'ra ko'proq narsani oladi. Mana birodarlar, tabiatimiz bor ekan, yana zimmamizda mas'uliyatimiz bor ekan. Ko'pincha insonning tabiatiga Alloh yuklatgan taklifotlar to'g'ri kelmaydi. Nima degani? Ko'zingni tiyilishga buyurilgansan, lekin ko'zing munosalarga qaragisi keladi. Bomdod namoziga turishga buyurilgansan, lekin ko'ngling nimani xohlaydi? Uxlashni xohlaydi. Tilingni g'ibatdan to'sishing kerak, ammo tabiating o'sha g'ibatni nima qiladi? Eshitgisi keladi. Topgan molingdan infoq qilishga buyurilgansan, lekin nafsing nima deydi? Qima deydi. Demak, taklifotlar insonning nafsiga teskari keladi. Shunda nafsini bo'qqan, nafsini sindirgan odamga Alloh taoloning huzurida ulkan martabalar bor. Tabiati, taklifot. Mana shu ikkalasining o'rtasida inson yuksaladi yoki tubanlikka tushadi. Xo'p. Mana endi keyingi mavzuimiz, agar Allohni tanimasang, unga ibodat qila olmaysan. Inson kimni yaxshi ko'radi, bilasizmi? Tanigan kimsasini yaxshi ko'radi. Tanimagan odamni yaxshi ko'ra olasizmi? Yo'q. Masalan, bir yigit 30 ga kirdi, uylandi, oliy ma'lumotli bo'ldi, hunarli bo'ldi, jamiyatda o'rnini topdi-da, jamiyatni to'laqonli a'zosi bo'lib yashab turibdi. Bir dona farzand. Shu payt u o'sha doktormidi, advokatmidi, ishxonasiga bir kishi keldi-da, bir kishi, bir erkak bilan bir ayol kelib aytishdiki, sen bizi bolamizsan dedi. Hozir sen ota-onam deyotgan odamlar seni boqvagan. Haqiqiy ota-onang bizmiz dedi. Ya'ni sen tug'ilganingda bizni boqishlik imkoniyatimiz bo'lmaganda, mana shu er xotinda bolasi yo'q ekan, shunga berib ketganmiz dedi. Hali yigit so'zni eshitdi, borib turib boyaga o'zini ota-ona deyotganidan so'radi. Ikkita odam kelib menga shunaqa dedi. Bu haqiqatmi deganida ular ha, Alloh bizga farzand bermadi. Shunda o'sha sen aytayotgan ikkita odam kelib bolasini berib ketganida bizga dedi. Mana endi savol. Bu boqib katta qilgan ota-onasi o'zini ota-enasi emasligini bildi. Narigilarni o'zini haqiqiy ota-enasi ekanligini bildi. Aytinglar-chi, mana bu o'ziniki emas bo'lgan ota-onani yaxshi ko'rib, ota-onam deya turdi. Shularni tanirdi. Endi darro yomon ko'rib qoladimi? Narigilar o'zini biologik ota-enasi ekanligini bildi. Darro yaxshi ko'rib qoladimi? Nima uchun? Chunki nariga o'zini ota-enasini tanimaydi, bu bog'vagan ota-enasini taniydi. Xulosa, inson tanigan kimsasini yaxshi ko'radi. Inson Robbisini tanisa, keyin Robbisini yaxshi ko'radi. Robbisini yaxshi ko'rsa, keyin qulchiligi, Allohga bo'lgan qulchilik unga rohat bag'ishlaydi. Aytdi-ku, mana namozdan huzur olyapmizmi, yo'qmi? Nimaga? Çünkü Allah'a bugün muhabbetimiz sus. Allah Teala'nı tanısak, keyin yaxşı görəmiz. Allah'ını tanısak, yaxşı görəmiz. Yaxşı görsək, Allah'ın ibadatı bizə huzur bağışlayır. Demək, Allah'ını tanışlıq gerekən. Allah'ını siz bilən bizə tanıtadığın bir neçə yol var. Birincisi Kur'an. Allah tarafından gələn xitab, Kur'an. Oqıysan, öyrənəsən, tafsirdan xabar topasan, mana shu Qur'on Allohni tanishlik uchun, Allohni tanishlik uchun katta eshik bo'ladi. Ilm. Ikkinchi yo'l tafakkur. Osmonni yerni yaratilishini qaraysan, yaratilishdagi hikmatni, puxtalikni, ilmni ko'rasan. Bularni bari Alloh taoloning go'zal ism va sifatlarining ko'zgusi ekanini topasan. Uchinchi yo'l bu Alloh taoloning fe'llari. Alloh taoloning qilgan ishiga qara. Kimni aziz qildi, kimni xor qildi? Kimni hayotda saodatli qildi, kimni baxtsiz qildi? Bularni bari Alloh taoloning fe'li. Imom G'azzoliy Allohni tanishlikda odamlarni uchga bo'ladi. Allohni taniydigan odamlar uch xil bo'ladi. Birinchisi, Alloh taoloning mahluqotlarini tanigan inson.
Alloh taolaning buyruqlarini tanigan inson va Alloh taolaning o'zini tanigan inson. Mana shu uchala haqida gaplashamiz. Uch xil odamda aytdik. Allohning mahluqotlarini taniydigan inson, Allohning buyruqlarini taniydigan inson, Allohni o'zini taniydigan inson. Birinchisi, Allohning mahluqotlari haqidagi bilim. Bu siz bilan bizning asrimizning ilmlari. Fizika, matematika, kimiya, biologiya, astronomiya, xullas embriologiya. Bularni bari Allohning mahluqotlarini siz bilan bizga tanitadi. Mana shu dunyoviy ilmlar siz bilan bizni aqlimizni lol qoldiradigan darajada ilgarilab ketdi. Ana shu ilm bilan qarasak, akalar, avvalgi asrda yashaganlar siz bilan biz bilganchalik mahluqotlar haqida ilmi yo'q edi. Mikroskop bilan ana shu hujayraning ichidagi tirik narsani ko'rsatyapti. Okeanda tayiga tushib, okeanda tayidagi jonivorlarning turmush tarzini ko'rsatyapti. Shu yashirib qo'yilgan kameralarni qo'yib turib, sherlarni, yirtqich hayvonlarni oilasida turib bo'layotgan ishini ko'rsatyapti. Siz bilan biz asrimizdagi odamlar Allohning mahluqotlari haqidagi ilmda avvalgi asrlardan ko'ra ancha peshqadam bo'lib ketgan. Wa zallalnaha lahum faminha rakubuhum va minha ya'kulun. Biz o'sha hayvonlarni ularga bo'yinsundirib qo'yganmiz. Ana ularning minadigan narsalari ham o'sha hayvonlardandir, yeydigan narsalari ham. Demek, birinchi ilm qaysi ilm ekan? Mahluqotlarni sizga tanitadigan ilm. Bu dunyoviy fanlar. İkincisi, Allohning buyruqlari haqidagi ilm. Farz bor, vojib bor, sunnat bor, muboh bor, makruh bor, harom bor. Bu shariy ilmlar. Buni qanday o'rganamiz? Birinchi ilmni universitetga borishimiz kerak, maktabga borishimiz kerak, kitob o'qishimiz kerak, mutolaa qilishimiz kerak, qoladi kallada. Endi ikkinchi, Allohning buyruqlari haqidagi ilmga ham xuddi shu narsa kerak. Kitob kerak, domla kerak, yodlash kerak, ekzamen topshirish kerak. Bu ilmni ham asari qayerda qoladi? Miyada qoladi. Endi uchinchi ilm Allohning o'zi haqidagi bilim. Allohning o'zi haqidagi bilim. Biz yuqoridagi ikkita ilmni o'rganishligini yo'li bir xil ekanligini aytdik. Allohning mahluqotlari haqidagi fizika, matematikani o'rganish, Allohning buyruqlari haqidagi shariy ilmlarni o'rganishlik bir xil. Kitob bilan, o'qish bilan, domla bilan, ekzamen bilan bo'ladi. Va bu ikkala ilmning samarasi, natijasi odamning miyasida qoladi. Endi Allohning o'zi haqidagi ilmchi. Allohning o'zi haqidagi ilm bu ilmning xos tabiati bor. Imom G'azzoli aytadi: Jahid tushahid. Harakat qil, ko'rasan. Birinchi ikkita ilm uchun kitob, domla, madrasa, takrorlash, yodlash, ekzamen. U ma'da qoldi, kallada qoldi. Endi Alloh taoloni o'zini tanishlikda o'rgatadigan ilmga joningni qiynaysan, nafsingni bo'g'zidan olasan, xolimaga kelishga majbur qilasan, haloyiqqa xizmatga burasan, nafsing xohlayotgan ishlarda nafsingni tiyasan, jiddiy jahd qilib, keyin ko'rasan. Jahid tushahid. Harakat qil, jonni qiyna, keyin ko'rasan. Biz Alloh taoloni siz bilan bizga qanday zot ekanligini tanitadigan ilm oldida turibmiz. Bu ilmni olishlik uchun faqat kitob, faqat domla, faqat takror kifoya qilmaydi. Nima kerak bu ilmga ega bo'lishlik uchun? Ko'zni tiyish kerak, luqmani halollash kerak, nafsni jilovlash kerak, a'zolarni gunohdan tiyish kerak, yaxshilik qilishlikka, infoq qilishlikka, ya'ni jonimizni qiynashimiz kerak. Joningizni qiynaysiz, keyin Alloh taolo bu ilmni berar ekan. Uzoqmiz biz bundan. O'shuning uchun bizning jasadlarimiz namoz o'qiyapti. Lekin nafsimiz, qalbimiz namozda emas. Endi latifa, biroz kulib olasizlar. Chunki o'shni qilib turmasak bo'lmaydi. Bir benamoz boy katta pulini bir joyga qo'yib, esdan chiqib qopti, qayerga o'shni topib qo'yganini bilmasdan. Benamoz dinsiz boy o'qibdi, bo'qibdi, topa olmasmish. Baxshiga boribdi, topa berolmabdi. Kohinga boribdi, topa berolmabdi. Xullas ekstrasensga boribdi, topa berolmabdi. Variant qolmabdi. Любой variant qiladi, chunki nima yo'qolyapti?
Qorakaga bor debdi. Qoraka maslahat beradi debdi. Desa, Qorakaga ketdi. Qoraka qarab turib, hech kim top bera olmayapti desa, bo'pti, Alloh diliga solar. 100 rakat namoz o'qiysiz. 100 rakat namoz o'qigandan keyin duo qilasiz, Alloh bir qalbingizga soladi debdi. Xulosa, ertasi kuni hali boy topdi pulini. Sovg'ani ko'tarib, bir qandaydir qismini ko'tarib ketdi. Domla, rahmat. Mana sizni maslahatingiz bilan pulimni topdim. Mana uni oling, mendan hadiya debdi. Qarab, ha, yaxshi. Necha rakat namoz o'qiganingizdan keyin esizga keldi desa, quloq qoqishim mana esimga keldi degan ekan. Chunki u namoz o'qishdan maqsadi pulini topish edi. Qoraka aytgan ekan, ha, o'zim ham aytdim. Shayton senga bir rakat ham namoz o'qitmaydi dedi. Hop, namozga keldik. Nima uchun? So'raylar o'zingizlardan. Jan namozga turdingiz nima uchun? Alloh farz qilgan o'qimasam do'zaxga kiraman deb keldingiz. Bu bitta variant qulni ibodati. Yoki ikkinchi variant. Men namoz o'qsam Alloh menga jannatni beradi dedingiz. Bu savdogar varianti. Ibodat 3 xilda qulni ibodati bor, savdogarning ibodati bor. Jazodan qo'rqib turib qilingan ibodat. Xuddi qul sayidan qo'rqib xizmat qilgandek. Do'zoxdan qo'rqib qilingan ibodat qulning ibodati. Jannatdan umid qilib qilingan ibodat savdogarning ibodati. Endi uchinchisi oshiqning ibodati. Oshiq Allohni taniganligi uchun mukofot. Allohni taniganligi unga qulchilik qilishlikka Alloh hidoyat imkoniyat berganligi o'zi mukofot. Uchinchi namozi mukofoti uchun. Mana endi jan namozga masjidga kelayotganda nima deb kelyapsiz? Jasadlarimizni tarbiya qildik, alhamdulillah. Sunnatni amal tatbiq qilyapmiz. Roza tutyapmiz, namoz o'qiyapmiz, ko'zimizni tiyapmiz, ammo nafs tarbiyasi, qalb tarbiyasi haqida